Maaşın var mıydı? Ha? Traktörde bir kahana adam bu tekafızdan sonra bir tane sattırıp yürüp durdu. Bugün çıktım bol da iyiydi. Yigirma yoshda, qora qoshda, singlim bilan o'n kursdoshda, hali yoshda, sevgilim hali yoshda. Manzilga ilk ashanu shavkat bor Salam, halkım salam, Özbekistan'ım Özbekman olsun, kora kalpınım Thank you.
Hürmetli yurttaşlar, bugün bütün cahanda, şundan Uzbekistan'da hem Paxtachi tumanimizda hem bütün cahan tozalik kuni 17 sentyabrda mana ko'tani guruhda Paxtachi tumanimizda hem 7-talab tongdan tozalik kuniga mana 40 nafar texnikalar bilan 200-300 odam xalq ko'tani guruhda tozalik kuniga qatnashyapti. Bu tozalik juda kerak, chunki yurtimizda tozalik bor joyda baraka hamma narsa bo'ladi. Avvalo mana shu bugungi xalqaro tozalik kuni festivaliga xush kelibsizlar. Barchalaringizni tabriklaymiz. Ruxsat bersalaringiz so'zni senatorimiz, viloyatimiz deputati Farmasoq Toshga bersak, maylimi? Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli tumandoshlar, yurtdoshlar. Juda chiroyli qilib o'zi poku, so'zi poku, dili pok degan. Bu butun dunyoni millatlarning hammasining dinida bor. Hammasining ko'nglida bor orzu. Ya'ni bu dunyoni o'lchovi mana shu. Dunyoni qarichi mana shu. Demak, tafakkurimiz toza bo'lishi kerak. Jismimiz toza bo'lishi kerak. So'zimiz toza bo'lishi kerak. Mana jismimiz deganda biz vatanni nazarda tutamiz. O'zimizning gavdani uyda ham shunday. Yuzi yaxshi bilasizlar, biror dukaga sovchilikka borsak, darvozasiga kirganda, ha ayollar, birinchi nima deymiz? Darvozasi osalar supurmagan bo'lsa, uni kelin qilmaymiz. Yigitlarni ham armiyaga bormagan bo'lsa, kuyov qilmaymiz deganmiz. Nega armiyada? Chunki tishni yuvishurgangan, tahoratni o'rgangan, jismoniy tarbiyani o'rgangan, jismoniy pishiqni o'rgangan va atrofini toza tutishni o'rgangan, maktab bo'lgan. Mana qarang, bu dunyo festivali o'zimizdan bo'lgan narsa emas u. Toki qaysi mamlakatda agar so'zi pok bo'ladi, niyati pok bo'ladi, qaysi mamlakatda jismonan inson o'zi pok bo'ladi, qaysi mamlakatdagi yashab turgan joyini toza saqlaydi, ana shu yerda rivojlanish ham bor, hayot ham farovon bo'ladi. Biz ko'rib turibmiz. Men mana shu ko'chani kezgan odamman, Muzaffar aka. Mana shu ko'chalarni ko'rib kirgan. Qanday edi ko'chamiz?
Bizlarning ko'chani oling, nariga ko'chani. Bir payt sovetskiy deylar, Mirzo Ulug'bek. Mana bugun qanday yuryapmiz? Ko'ryapsizlarmi? Mana bu o'zimiz uchun demak. Inson hech qachon birov uchun tozalik qilmaydi, o'zi uchun qiladi u narsani hamma vaqtda. Shuning uchun ham shu ishga bosh qo'shganlarga hammasiga qo'lim ko'ksimdan ta'zim qilaman. U yoshi katta bo'ladimi? Yoshi kichkina bo'ladimi? U shu sohada ishlaydimi? Ishlamaydimi ahamiyati yo'q. Kimki hovlisini gulga bezab, toza qilib, bolalariga ibrat qilib qo'ygan bo'lsa, kimki uyida akvarium atoki qilib qo'ygan bo'lsa, kimki uyida bitta mushuk, bitta kuchuk saqlayotgan bo'lsa, bolalarni mehrga, tabiatga mehrga, mana shu odam kelgusida eng yaxshi ulug' insonlarning ota-onasi bo'ladi, bilib qo'yinglar. Mana bu yerda o'tiribdi hammasi yosh kattalar, yosh kichiklar ham bor. Şükürler bulsun kim? Paktaşı'da kiyinge 5-6 yılda kılınge işte mesela misli kurulmagan iş bu. Bugün darakta mı yetiştiriyapız? Bana Adbaş'taki hakim bu kadar. Uygur olmuyorduk. Bana bugün bunlar kılı yaptı deyip sakin rahmet eti yaptılar o kişi. Bana sektör rahbarlarına rahmet diyemiz. Bağlarım şunu deyip. Bugün iltimaslardan. Hama joydan rahbarlantiringlar. Kimki mashinadan marojisini yeb qovadini tashlamadimi shunga mukofotam beringlar mayli. Bizga xizmat qiladigan narsalar. O'zimiz o'ylab topgan narsalar, lekin ko'nglimizda bo'lsa, bizga xizmat qiladi. Bugun mashina toshaydi, ertaga yana tashab, hali yo'lga tashlaydigan bo'lsak, unda bu mashinalar o'rniga ikkita haliga poyiz ketirib qo'ysak ham bo'lmaydi bu narsani. Ko'ngil toza bo'lsin. Hamisha sizlarni pok ko'ngilda, farzandlarga ibratda, sog'-salomat, baxtiyor ko'rishlar tilasin. Bayramlaringiz ozodalik kuni muborak bo'lsin. Arzuqulov va Sharifa. Bog'lonov Sunnat. Qarsaylar. Invest MTJ Narpay tumanidan. Zvoyev Kuchqun. Rahimov Xotgir. Nurimov Qilich. Tojiyev Bahodir. Hasanov Rashid. Murodov Shahriyor. Qasidan Jumbayev. Viloyat deputatlarimiz Erkin Montoshevich, Abdumaj Alibekovich, Formansov sizlarga tumanimizga qilayotgan e'tiborlaringiz uchun avvalo viloyat hokimiga, prezidentimizga va sizlarga xalqimiz nomidan aylantirar chappalakni qayta-qayta. Sulularga yor-yor kelar baxtidan bayt ayta-ayta. Bunda quvna sevinch kelar shu vatanga mehribonlar. Oh,
hamroh bo'lsin. Sizlarga xizmat qilganimizdan biz doim xursandamiz. Boshimiz osmonda. Bayram kayfiyatlari yaxshimi? Raqsga tushamizmi? Qanaqasidan? Sizdan olib qo'yimiz. Aşiq erkiniz ishonch bilandir. Qolimning ichi. Meni kendim yakşı siz niçe niçe Külüm soradınız halımın içi Meni kendim yakşı siz niçe niçe